Assalomu alaykum aziz o'rganuvchilar. Mana bugun xudo xohlasa sizlar bilan juda ham foydali bir mavzuga qo'l urishga harakat qildik. Bugun qanday qilib AQSh universitetlariga grant yutish mumkin? Grant yutganda oddiygina 5000 10000 dollarga emas, 100000 dollar grant yutish mumkinligi haqida Nozina bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum Nozina. Assalomu alaykum. Xo'p, ishimiz bo'yicha siz AQShning Xavier universiteti, adashdim, Xavier universitetida 100000 dollar grant egasiga aylangan ekan. Sal grant adashmasam, presidential scholarship, ya'ni universitet prezident tomonidan e'lon qilingan scholarship va buni olish oson emas. Ha. Summasidan ham aytib turibdi, buni olish oson emas. Xo'p, asosan shu narsa haqida gaplashsak, bu narsa qanday sodir bo'ldi? Qanday qilib siz, ya'ni nimalarga ega bo'ldingizki, siz 100000 dollar berishdi? IELTS'dan necha oldingiz yoki qanaqadir qo'shimcha sertifikatlar so'rashdim, shu narsa haqida gapirsangiz avvalo. Umuman olib qaraganda IELTS'dan 6.5 ball olganman. Keyin ular baholaringa ham e'tibor beradi. Eng muhimi, hozir litseyda 2-kurs o'quvchisiman. Qayerdagi litseyda o'qiysiz? San Isi qoshidagi litsey. Aha, Samarqand davlat iqtisodiyot universiteti. Qirg'iziston universitetining litseyi. Litsey juda ham yaxshi. O'sha yerda o'qiyman. GPA'm 4.9 chiqdi 5dan. Bizlarda unaqa 5 4.9 unaqa qilmaydi, lekin Amerikada sistemasi GPA eng yuqorisi 4. Ko'pincha eng yaxshi o'quvchilar kamida 3-6 GPA bo'lishi kerak. Lekin bizlarning sistemaga olib qaraganda esa bizlarda eng yuqori GPA baho bu 5 bo'ladi. Meniki esa o'sha 5dan 4.9 GPA chiqdi. Juda yaxshi. Endi qarang. Hozir siz IELTS'dan 8, 7.5 emas, 6.5 bilan 100000 dollar grantga egasiga aylandingiz, shundaymi? Ko'pchilik o'quvchilarda qanaqadir xato tushuncha mavjudki, qachonki IELTS'dan 7 olsam, keyin menga grant berishadi deyishadi. Demak, bu narsa xato. Yo'q, bu juda ham xato narsa hisoblanadi. Universitetga o'zi hujjat topshirayotganda requirementda yozib qo'yadi. IELTS yoki TOEFL mana shuncha bo'lishi kerak deb. IELTS sizni nima ko'rsatadiki, siz ingliz tilida gapira olasiz, ingliz tilida siz ma'lumot qabul qila olasiz. Agar universitetga o'qishga kirsangiz, ingliz tilida o'qiy olasiz, o'shani ko'rsatadi. 7-8 olgani uchun yoki 9 olgani uchun 100 grant berib qo'ymaydi hech qaysi universitet. Chunki ko'pchilik O'zbekistonlik asosan o'quvchilarda shunday xato tushuncha mavjudki, IELTS'dan yuqori olsam, keyin grantga topshiraman deyishadi. Ya'ni shundan ba'zi paytda eshitgan bo'lsangiz ham kerak, o'z tengdoshlaringiz, opalaringizdan bir necha yillar tayyorgarlik ko'rishadi. 3 marta, 4 martalab IELTS topshirishadi. 7 bo'lsin, 7.5 bo'lsin, 8 bo'lsin. Keyin hujjatga harakat qilishadi, keyin qarashadiki, kech bo'ladi. Ham kech bo'ladi, ham unchalik katta foyda bermaydi IELTS. Keyin deb afsuslar chekkanlarni ham eshitganmiz. Demak, 6.5 bilan 100000 dollar olish mumkin. Albatta. Bu albatta ko'pchilik o'quvchilarga menimcha ruh bag'ishlasa kerak, chunki ular obunachilarimizdan ko'pchiligi shunaqa narsa bor, ko'proq ball olsam, ko'proq tezroq ketaman degan narsa. Xo'p, demak IELTS va GPA dan yaxshi natija bo'lishi kerak. Endi qarang, siz adashmasam bitta universitetga emas, bir necha universitetga hujjat topshirgansiz. Buni qanday bitta-bitta veb saytlar orqali topshirdingizmi yoki qanaqadir osonroq, tezroq yo'li bormi? Common App degan hujjat topshirish dasturi bor. Bu Common Appga o'zingiz dastlabki ma'lumotlaringizni joylashtirasiz. O'zi personal statement, masalan, qayerda o'qiysiz, ota-onangiz kim, dadangiz nima ish qiladi, o'zingiz necha yoshdasiz, o'shanaqa IELTS'da necha ball olgansiz. Dastlabki ma'lumotlarni qo'yib qo'yasiz, keyin eng kamida 20 ta universitetga hujjat topshirishingiz mumkin o'sha orqali. Agar bitta universitet nima veb-saytiga kirib, akkaunt to'ldirayotgan bo'lsangiz, juda ko'p vaqtingiz ketadi. Common App esa birdaniga 20 ta universitet hujjat topshirish imkonini beradi. Demak, Google'dan Common App deb qidirsa chiqadi. Chiqadi. O'quvchilar ham xuddi shunaqa yozib topishlari mumkin. Albatta. Kerak bo'ladigan bo'lsa, uni qanaqadir silkasi bo'ladigan bo'lsa, efirdan keyin biz albatta kanalimizda qoldiramiz. O'quvchilar bemalol tanishib chiqishlari mumkin bo'ladi. Bu narsani sizdan olaman, xudo xohlasa. Universitet qanday topiladi? Ular sizni tanlaydimi, siz ularni tanlaysizmi? Birinchi universitet o'zimiz qidirishimizga to'g'ri keladi. Agarda Amerikaga hujjat topshiraman desalaringiz, iloji boricha avgust yoki sentyabrdan o'zi harakatni boshlash kerak. Nima uchun? Chunki Amerikaga hujjat topshirish o'zi avgustdan boshlanadi, keyin iyunda tugaydi. Ko'p universitetlarning hujjat topshirish deadline'i yanvarda yoki fevralda bo'ladi. Universitet topish qanaqa bo'ladi? Avvalo biz topamizmi, ya'ni hujjat topshirayotgan odam birinchi navbatda universitet topadimi yoki universitetlar sizlarni tanlaydimi? Birinchi o'zimiz universitet qidirishimiz kerak bo'ladi. Lekin ba'zi reklamalarda bizlar universitetni o'zi qayergadir educational veb-saytlarga kirsangiz, o'zi reklama ketadi. Universitetga topshiring, topshiring deydi.
Lekin mashhurlar orqali siz universitet nomini bilib olishingiz mumkin. Lekin birinchi o'rinda o'zimiz universitet topishimiz kerak. Hech qaysi universitet menga qabul menga hujjat topshir demaydi, to'g'risi. Birinchi universitet topishimiz kerak. Universitet topganimizdan keyin shu Common App'da ana shu universitet topamizda hujjatimizni o'shanga jo'natamiz. Hujjat yuborilgandan keyin o'sha Common App'da o'zi 3ta decision degan narsasi bor. Bittasi early action decision, regular decision and early action, regular decision, keyin final step bo'lsa kerak menimcha. Yo'q, hozir. Early action, early decision, keyin regular decision 3ta bor. Agarda early action tanlayotgan bo'lsangiz, bu degani ko'p universitetlarga borish xohlaysiz. Agar o'sha yerdan bittasi sizga agar o'qishga kirding desa, o'shanga boraman deganingiz. Early decision esa men shu universitetni juda ham yaxshi ko'raman, nima bo'lsa ham shu o'qishga kiraman degan ma'nodagi bu hujjat topshirish turi hisoblanadi. U early decisionga faqat bittagina universitetga hujjat topshirishingiz mumkin. Early actionga esa xohlagancha. O'zi universitet aytadi, bizlarda early action degan bor, early decision bor yoki regular decision bor. Mana shu maslahat berardim, juda ham yaxshi ko'rgan o'qishingizni aniq kirishingiz mumkin bo'lgan joylarga early decision bosishlaringizda early actionga esa endi sal pod vopros turgan universitetlarga hujjat topshirish, regular decision esa uncha xohlamaydigan, lekin early decisionda kirishingiz oson bo'ladi. Early actionda ham yaxshiroq, lekin regular decisionni qabul qilish juda ham qiyin. Sababi regular decisionni kim topshiradi? Mana shu early action, early decisionda hujjat topshirib, universitetlardan qabul qilinganligi to'g'risida xat olmagan talabalar regular decisioningizda hujjat topshiradi. Regular decision esa odatda yanvarda boshlanib, fevralda tugaydi. Demak, birinchi, ikkinchi bosqichda hech qanaqa javob olmagan universitetlar oxirgi topshirishga majbur va ularni albatta reytingi baland universitetlar qabul qilmaydi. Shunaqaroq. Keyin scholarship degan narsa ham bor-da, pul, yordam puli. Agarda mana shu early action yoki early decisionni topshirsangiz, scholarship sizga shuncha ko'p kattaroq miqdorda keladi. Chunki siz o'sha universitetni yaxshi ko'ryapsiz, shu universitetga hujjat topshiryapsiz, aniq o'qiyman deyapsiz o'sha universitetda. Sababi siz o'sha pay early action, early decision, masalan, noyabrda, dekabrda tugab bo'ladi. Masalan, avgustdan boshlanib dekabrgacha early action, early decision bo'ladi. Mana shu avgustdan dekabrgacha hujjat topshirsangiz, ko'proq pul yuta olasiz scholarship. Chunki kim birinchi kelsa o'shanga pul beriladi, yordam puli scholarship. Shuning uchun qancha erta topshirsangiz shuncha yaxshi. Early decisionda lekin hujjat topshirasiz, qabul qilishingiz mumkin, lekin uncha katta pul yuta olmaysiz. Aytib o'tganimdek, endi unchalik zo'r universitetlar ham emas u yerda, unchalik katta pul ham bo'lmaydi. Juda ham yaxshi. Zo'r ma'lumot berdi. O'quvchilarga ma'lumot berishni shuni aytib o'tmoqchiman. Men ham bundan bir 6-7 yil oldin har xil. Endi biz o'qishga universitetga grant topshirmasdikda asosan 1 haftalik, 2 haftalik grantlarni qidirardik, shu borib aylanib kelish uchun. Shunaqa grantlar ham bo'ladi. Unda men o'zim aytib olaman, IELTS ham ketsa bo'ladi. Ya'ni sizga aynan IELTS bo'lishi shart emas. IELTS degan magiya deymiz endi bu narsani ko'pchilik kallasi shunaqa kirib olgan O'zbekistonda IELTS bo'lsa kiy yo'lovchilar. To'g'ri, IELTS katta yo'lovchi beradi, lekin bu asosiy narsa emas. Bu men IELTS bilan o'xshataman. Eshikni kaltaga o'xshataman-da. Ochib bera olishi mumkin, lekin ichkarida o'zingiz harakat qilishingiz kerak. Buni 7-8ligi hamma vaqt ham kattaroq bo'lmaydi. Faqat ingliz tilini bilish darajangiz. Endi ko'rsatib beradi. Boshqa narsani menimcha ko'rsatib bera olmasa kerak, ayas. Juda ham yaxshi. Xo'p. Universitet topganimizdan keyingi qadamlar qanaqa? Biroq hujjatlab yuborishimiz kerakmi, nimandir yozishimiz kerakmi? Ko'pincha ko'ramiz motivational letterni, qanaqadir personal statementlarni talab qiladi. Ular nimalar? O'quvchilarga tushuntirib bersangiz. Common App orqali o'zingizni bir marta hujjat to'ldirasiz. O'sha to'ldirganingizni xohlagan universitetga yuborasiz Common App'dagi. Juda ko'p universitetlar bor o'zi. Yuborganingizdan keyin o'sha universitet siz bilan Gmailingizga bog'lanadi. Sizni hujjatingizni biz qabul qildik. Mana bu linkka kirasiz. Biz sizga akkaunt ochganmiz. Mana shu link orqali o'zingizni hujjatingizni davom ettira olasiz deydi. Ana shu yerda o'zi yozib qo'yiladi, nima qanday hujjatlar kerak bo'ladi. Ko'p universitetlar deyarli topshirib bo'lgan narsalar yana so'raydi. Masalan, transkript deydi, masalan, yarim yillik baho. Masalan, biz hozir 11 sinfimiz-ku. Shuning 11 sinfda yarmigacha qanday baho o'qiganmiz? Boshlanish yarmigacha. Yarmi o'sha bahoni so'raydi, keyin recommendation letter,
Tavsiye nama juda ham muhim ega. Ba'zilar ikkita. Ana shu yerda to'xtab turaylik. Recommendation letter nima? Ko'pchilik bilmasligi mumkin. Recommendation letter bu tavsiye nama xati. O'qituvchingizdan olinadi. Ba'zi universitetlar ikkita so'raydi, ba'zi 3-4 so'raydi, ba'zi esa bitta so'raydi. Recommendation letter bu o'qituvchingiz bilan muomalangizni ko'rsatib beradi. O'qituvchi o'sha tavsiye namasi yozadiki, sinfda u o'quvchi qanaqa, o'qituvchilar bilan muomalasi qanaqa, uning o'qituvchi sifatida o'sha bolada nimani ko'ra oldi, nimani kutsa bo'ladi, o'shalar tavsiye namada yoziladi. Bunday olib qaragan eng katta muhim rol o'ynaydigan narsa bu birinchi personal statement bo'lsa, ikkinchisi recommendation letter. Personal statement ham to'xtalib o'taylik. Personal statement bazda motivation letter deb ham ataladi. Bu personal statementda o'zingizni psixologiyangizni, xarakteringizni, keyin kelajakdagi masalan erishmoqchi bo'lgan yutuqlaringiz, kim bo'lishingizni yoritib berishingiz kerak. Aynan personal statementda aynan kim bo'lishingiz, nima ishlar qilishingiz shart, kelajakda nima qilishingiz emas. O'tganingizda, o'tmishingizda, hozirda nima qilganlaringizni ko'rsatib bera olishingiz kerak. Masalan, ko'p mana Harvard, Stanfordga kirganlar, men unday qilaman, men nima desa, dunyo bo'ylab juda ham katta ishlar amalga oshiraman demaydi. Kundalik hayotidagi o'zini kim ekanligini, qanday yutuq erishganligi, xullas emotional yutuqqa ega erishgan joylarini ko'rsatib beradi. Dunyoqarashini. Dunyoqarashini ko'rsatib beradi. Bu qanaqa inson masalan? Akademik transkript mana bu baholaringiz sizni akademik jihatdan kim ekanligingizni ko'rsatib beradi. Recommendation letter esa klassda kim ekanligingizni, o'qituvchi siz haqingizda nima ko'rsatib bersa, personal statement aslida o'zingiz kimligingizni ko'rsatib beradi. Shuning uchun birinchi o'rinda personal statement juda ham katta o'rniga ega bo'ladi. Birinchi bo'lib e'tibor qaratilgan narsa shu personal statement. Demak, bunday oladigan bo'lsak, hozir men sizni tushunishim bo'yicha xalqaro darajadagi grantlarni olmoqchi bo'lsangiz, sizni ham o'qishingiz qanaqa ekanligi, sizga kim qanday xarakteristika berishi va shu bilan birgalikda o'zingiz o'zingizga qanday xarakteristika berishingizni talab qilar ekan. Demak, sizni как 3D desagan bo'ladi, uch taraflama tekshirib olar ekan, shuni. Yaxshi. Endi qarang, masalan, bu narsani hammasini yozdik deb o'yladik. O'quvchilar bilan taqlashdi, bo'ldi, boshqa narsa kerak emas, hech qanaqa san'atda, ijtimoiy hayotda aktivlik kerakmi yoki yo'q? Sportmi? Juda ham kerak. Bu yo'nalishingizga qaraydi. Agar san'at sohasi bo'yicha qiladigan bo'lsa, yoki arxitektura, kompyuter dizayn, yoki teatr yoki qo'shiqchilikka topshirmoqchi bo'lsangiz, sizdan portfolio so'raladi. Portfolio bu san'at sohasi bo'yicha ketmoqchi bo'lganlar portfolio qiladi. Lekin uncha ko'p universitetlar majburlamaydi. Ba'zi o'quvchilar o'ylaydiki, mana shu portfolio qilsam, meni oladi deb o'ylaydi. Lekin portfolioni qilish uncha majbur emas. Agarda insholaringizda o'zingizni qanaqa inson ekanligingizni ko'rsatib bergan bo'lsangiz, portfolio shart emas. Portfolio agarda inshoingizda o'zingizni qanday ekanligingizni yoritib bera olmagan bo'lsangiz, portfolio sizga nimanidir ko'rsatib bera oladi. Siz haqingizda kichkinagina yoki katta narsami nimadir qo'shib bera oladi. Keyin bu sport qanday rol o'ynaydi? Sport juda katta rol o'ynaydi. Sportda masalan akademik jihatdan kim ekanligingizni baholaysiz ko'rsatib beradi. Bu faqat o'qiydigan robot emasligingizda va turli xil aktivitetlarga qatnashishingizmi, sportmi yoki har xil to'garakmi, she'r yozish to'garagimi, qandaydir yoki volunteer workmi yoki sardorlikmi, qaysidir klubda leadership. Ana shu ko'rsatib beradiki, siz inson sifatida jamiyatga qandaydir foyda keltirasiz. Bu robotlar ham o'qib nimani aytib bera oladi. Siz bu universitetga ko'rsatishingiz kerakki, siz faqat o'qiydigan robot emas, haqiqiy inson ekanligingizni, jamiyatga qandaydir foyda keltira olishingizni isbotlashingiz kerak. Bu orqali buni qanday ko'rsatish mumkin? Buning uchun birinchi navbatda qandaydir extracurricular activity nimadir qilgan bo'lishingiz kerak, ko'rsatib berishingiz kerak. Misol uchun men shaxmat musobaqalariga juda ko'p qatnashib kelaman. Birinchi toifali sportchiman shaxmat sohasi bo'yicha. Mana shu menga foyda berdi deb o'ylayman. Rasmlarini, sertifikatlarini joylash kerak bo'ladi yoki ko'rsatish kerak. Yo'q, shunchaki Common App'da achievement yoki honors degan section bor. O'sha yerda erishgan yutuqlaringizni ko'rsatib o'tasiz. To'xtang, ana shu yerda bitta aniqlik kirgizaylik, ko'plarga foydali bo'ladi. Shu narsa shartmi yoki shart emasmi? Juda ham shart. Agarda universitet sizni qabul qilishini, agar yuqori daraja top universitet bo'lsa, achievementingizga juda katta e'tibor qaratiladi. Demak, o'quvchilar hozirdan boshlab
sportni birontasini birorta achievement olishga harakat qilinglar, grant kerak bo'ladigan bo'lsa. Albatta. Keyin achievementimga men qo'shgan edim, O'rta Osiyo inshaalloh tanlovida qatnashgandim. Noqonuniy savdo qilish, dunyo bo'ylab noqonuniy savdo olib borish to'g'risidagi introduction degan inshaalloh qilgandim. O'sha bu Qozog'istonning qandaydir eng nufuzli huquq universitetlardan biri amalga oshirgandi. O'shunda qatnashgandim. Uni yutganim yo'q, lekin qatnashdim deb o'zi aytdim. Bu shunchaki qatnashishingizdan katta gapda bu. Bo'ldi. Endi mana harakatda ekanligingizni ko'rsatadi-da bu narsa. O'shani ko'rsatadi. Aynan yo'g'olib bo'lishingiz shart emas. Siz nimani ko'rsatasiz, siz harakat qilyapsiz, intiluvchansiz. Shunchaki qotib o'tmay degan. Qachonki harakat qilsangizga nimagadir erisha olasiz. Shuning uchun boshida boshlab qo'ydingizmi? O'shini oxirigacha ketish kerak. Biroq tushunadiki, mayli mana bu o'rin olmagan bo'lsa ham, nimadir harakat qilgan deydi. Chunki uyda yotib televizor yoki kompyuter o'ynab o'tirmagan. Ya'ni umidi bor deydi. Umidi bor, chunki harakati bor. Demak, buni nimadir kutamiz. Endi boshladimi? Ha, kelajakda davom etsa katta yutuqlarga erishadi. Maslahat berardimki, 7-mi, 6-mi, 8-inchi sinfdan boshlab qandaydir sport turiga o'zingiz yaxshi ko'rgan narsaga borishni tavsiya berardim. Aynan sport emas, masalan, leadership va yoshlar ittifoqi juda katta imkoniyat yaratib beryapti. Yoshlar ittifoqi sardor bo'ling qaysidandir. Keyin o'sha yerda achievementni yozib qo'yasiz yoki extracurricular activity degan joyga aytasiz. Men sardorman, mashhurdan mashhur paytgacha. Alohida sectioni bor. Nima o'sha nima qilganligingiz, masalan, men shahar sardori bo'lganman, tashkil ishlar bo'yicha yoshlar ittifoqida nimalar ish qilganligimni ozgina qisqacha ko'rsatib qo'ydim va nima vazifa, meni vazifam nimaligini aytdi tashkil ishlar sardori. Turli xil tadbirlar uyushtiradi. Yo aynan yozni kamalak bilan degan she'r ostida biz tadbir o'tkazgandik yoz bo'yi. O'shani ozgina ko'rsatib berib ketgan edim. Demak, faqatgina o'qish bilan emas, balki ijtimoiy hayotda ham aktivligingizni ko'rsatishingiz kerak. Ha, ayniqsa leadership bo'lsa ancha yaxshi. Ya'ni g'oliblik muhim emas, azizlar. Shuni tushuninglar. G'oliblik emas, asosan bu yerda bo'lsa asosan harakat qilish, ya'ni siz harakatda ekanligingiz, to'xtamasligingizni ko'rsatib berishingiz kerak. Juda ham yaxshi. Ana yerda savol bersam maylimi? Xo'p, masalan, grant aytdi, 100 ming dollar grant, bu juda ham katta summa, to'g'risini aytaman. Bundan tashqari qanaqadir financial talablar bor, ya'ni iqtisodiy talablar bor, ya'ni qanaqadir sizga kimdir kerakmi yoki qanchadir yana o'zingizning bank shotingizda borda shunaqa narsalar. Bank hisob raqamingizda puliz bo'lishi kerak, bu taraflama qanday? Chunki iqtisodiy taraflama baribir ko'p ular uchun muhim. Albatta. Birinchi iqtisod tomoni boshida universitet hujjat topshirishni o'ylash kerak. Ba'zi universitetlar men seni hujjatingni ko'rishim uchun menga pul to'la deydi. Ba'zi universitet unaqa demaydi. Masalan, men pul to'laydi degan universitetga topshirmaganman. Ba'zi eng kamida 50 dollar yoki 75 dollar to'laydi so'raydi boshida hujjatingizni ko'rish uchun. Ba'zi universitetlar, lekin rasmiy yo'q hal noma'lum bo'ladi. Prosta hujjatingizni ko'rish uchun so'raydi. Keyin o'qishga qabul qilinganingizdan keyin sizga acceptance letterda o'zi aytadiki, sen shuncha grant yutib olding. Agarda to'liq grant yutmagan bo'lsa, mana shu acceptance letterda aytmaydi, alohida sizga link yuboradi. O'sha qandaydir veb-sayt bo'ladi universitet o'zida qabul qilganlar uchun, masalan, bo'lajak endi universitetga kiritgan o'quvchilar uchun alohida veb-sayt bor, o'shani kiritinglar. Alohida link bo'ladi. O'shanda qancha pul to'lashingiz kerakligi o'zi aytiladi. Masalan, hamma ham 100% grant etolmaydi yoki agarda qanchada miqdorda pul kerak bo'lsa, sizga sponsor kerak bo'ladi. Sponsoringizda birinchi o'rinda bank statementi bo'ladi. Bank statement shunaqa bo'lishi kerak, ofitsialni bo'ladi. Shtamp yoki IQ kodi bo'ladi. QR kodi bo'ladi. O'shani qo'yish kerak bo'ladi. Endi universitet o'ziga bog'liq. Masalan, talabiga bog'liq. Ha, masalan, 1 yilga o'rtacha olayotgan bo'lsak, 1 yilga universitetlar ko'pchilikda 60 ming, 70 ming ketadi. Sizga qancha pul berganiga qarab, keyin o'shunaqa qilinadi. Tushunarli. Demak, albatta iqtisodiy taraflama ham yaxshilab ma'lumotga ega bo'lish kerak, chunki grant yutib ketmaslik ham mumkin. Ehtiyoj talab baland bo'lishi mumkin-da. Sponsoringiz agarda bank statementi, ya'ni bankdan berilgan hujjat shuncha pulni qoplay oladi desa, yoki ko'rsatib bera olsa, boramiz. Keyin boshda sponsoringiz to'liq mashhur pulni bera olmasa ham, men aynan sizga beraman demasa ham, shunchaki hujjatni berib, keyin u yoqqa borgandan keyin ishlash imkoniyati bor. Yoki student loan degan narsa bor. Masalan, yiliga
$100,000 yoki $200,000 gacha nima student kredit. Loan olish mumkin kredit. Talaba eng qiz talaba kredit eng qizig'i uncha katta miqdorda bo'lmaydi. Qo'shimchasi bilan borsa 5000 yoki 4000 qilar. Agar yillik 30000 olayotgan bo'lsak, student loanga 1 yilda qilsangiz 31000 yoki 32000 yo'q, 30500 30600 dollar to'laysiz. Agar 5 yilga $30,000 olayotgan bo'lsangiz 32000 to'laysiz. Student loan juda ham past. U yerda ishlash imkoniyatingizga ham ega bo'lasiz. Demak, o'zingizni o'zingiz harakat qilsangiz ta'minlay olasiz. Albatta. Bundan tashqari onlayn ishlasa ham bo'ladi. Ko'pchilik o'quvchilar shunday qilyapti, chunki IT rivojlanyapti, hamma o'qiyapti. Bu narsa juda ham yaxshi. Xo'p, demak, bu narsani qildik. Endi qarang, mana shu joyda O'zbekistondagi bitta katta muammo haqida gapiraylik. Siz masalan o'zingiz hujjat topshirgansiz, hamma narsani o'zingiz qilgansiz-da, lekin biz ko'ramiz, ko'plab konsalting firmalar bor. Xizmat ko'rsatadi, tam firma to'lovi asosida, keyin universitetlardan qanchadir miqdorda grant olib berishini va'da qiladi. Shularga qanday qaraysiz? Bu shu darajada bularni ishlash muhimmi yoki talab odamlar o'zini ham o'quvchilar o'zlari ham qila oladigan ishmi bu? Buni to'g'risini aytaman, har bitta xohlagan kishi qila olishi mumkin-da. Konsaltingga katta miqdorda pul berib, buni qilish shart emas. Konsalting endi bilmadim, o'sha men umuman topshirmaganman. Hamma nechta universitet topshirgan bo'lsam, hammasini o'zim hujjat to'plaganman. Hech qanaqa pul sarflaganim yo'q, to'g'risi. Shunchaki kompyuterim bo'lgani uchun va o'zimning harakatim va vaqt sarflaganim uchun hech qanaqa pul sarflamasa Amerika o'qishib kirdim va $100,000 yutib oldim. To'g'risi, bu aynan konsaltingga borish shart emas. Konsaltingga baribir siz inson sifatida, o'quvchi sifatida nima qilishingiz kerak bo'lsa, o'sha aytadi. Men bu mavzuda insho yoz deydi, unaqa deydi. Lekin bu konsaltingga shuncha pul berib, nima qilish shart emas. O'zingiz qilsangiz bo'ladi, hech qanaqa pul chiqim shart emas. Juda ham o'zi. Mana shu yerdan bitta gap takrorlayman. Ko'p hamma har bitta postimga shu gap qayta chiqaveradi. Ko'pchilik e'tibor bermaydi. Step small, result big deyman-da. Ya'ni kichkina qadamlar bilan katta natijani qo'lga kiritish mumkin degan ma'noda. Ya'ni qani hech qanaqa to'lovsiz $100,000-da. Men konsalting firmalari haqida ham bitta ma'lumot aytib o'tmoqchiman. Ularni yomonlashmas niyatim. Ular ham juda ko'p o'quvchilarga yordam berishadi. O'quvchilarni og'irini yengil qilishadi, lekin konsalting firmalarida ichida men biroz kirganimda shu narsani ko'rganmanki, ular qaysidir universitetni sizga taklif qilishayotgan bo'lsa, bilingki, o'sha konsalting firmalari ham sizdan foyda olishadi, ya'ni sizdan pul olishadi. 3 million, 2 million, 4 milliongacha, ba'zi paytda katta universitetlar bo'lsa 5 milliongacha olishadi va kerak bo'lsa siz o'sha universitetga o'xshab kirib to'lovni qilgandan keyin, u universitet ham konsalting firmalariga pul to'laydi. Ya'ni konsalting firmalari ikki taraflama win-win bilan ishlaydi. Shuning uchun aynan o'sha universitetga hujjat topshiring deyishadi va bu yerda ilmoqcha bo'ladi. Xuddi baliqni ushlayotganda chuvalchang tashab qo'ygandek, sizga qanchadan miqdorda grant berishadi. Tip aytishadi, "Ha, siz $5,000 grant yutdingiz. Siz $10,000 grant yutdingiz" deyishadi. Bu ilmoq. Ya'ni u grant havodagi pul. O'z-o'zidan beriladigan narsa. Shunga e'tibor berishingizni so'rab qolardim. Aynan siz bir necha million, bir necha dollarlar, $100 sarflab, $1,000 sarflab konsalting firmalar orqali yugurib yurishingiz shart emas. Biroz intilsangiz, biroz ma'lumotga ega bo'lsangiz, men aytaman, albatta Nozinadan so'raymiz. Kerakli linklarni, o'sha veb-saytlar bo'lsa, veb-sayt linklarini sizga tashab qo'yamiz. Komonlab deyaptilar. Bu narsa haqida ma'lumot olib sizlarga tashlashga harakat qilaman qo'shimchasiga. Demak, o'zingiz ham qila olar ekansiz bu narsani. Menga qanchadir pul sarflab qilishingiz shart emas. Lekin ularni ham yordami juda ham ko'p tega deb ayta olaman. Chunki ko'pchilikda vaqt muammo yoki yo'l bilishmaydi. Nima qilishim kerak degan narsani bilishmaydi. Menimcha mana shu videoyimiz ular uchun juda ham foydali bo'ladi. Keyingi qadamlar qanaqa? Masalan, o'sha personal statement to'ldirdik, shular tugaydimi yoki qanaqadir biz eshitganmiz, student viza uchun qanaqadir narsalar kerak, bu uchun qanaqadir narsalar kerak. Keyingi qadamlar qanaqa bo'ladi? Personal statementdan tashqari, agarda katta grant yutmoqchi bo'lsangiz, supplemental essays yozishingizga to'g'ri keladi. O'zidan o'zi sizga grant berib qo'yishi sal nimaqaroq-ku, bitta personal statement uchun katta grant olish mumkin, lekin ko'pincha universitetlar supplemental essay so'raydi. Ya'ni qo'shimcha 250 eng ko'pi bilan 250 talik so'z insho so'raydi. O'zlari mavzusini beradi. O'shani insho topshirayotganingizda o'shani deadline bo'ladi. Deadline'ga qarab qilasiz. Ana shu qabul qilingandan keyin jami hamma narsangiz, hujjatlaringiz to'liq bo'lgandan keyin sizga qabul qilingan bo'lsangiz, qabul qilindingiz deb xat kelgandan so'ng esa I-20 formasini taqlash kerak. Bu I-20 formasi
Nimaki viza olishingiz uchun kerakli bo'lgan hujjat. I20 shuni ko'rsatadiki, ofitsialli xat bu. Amerika elchixonasi uchun mening universitetimga mana shu o'quvchi kirdi, menga shu o'quvchi kerak degan ma'nodagi xat bo'ladi. Bunda pasportingizni so'raydi I20 uchun. Keyin financial pul jihatdan. Agarda 100% qoplagan bo'lsa, biz bu o'quvchini 100% qopladik, pul shart emas deydi. Lekin 100% qoplamagan bo'lsa, sponsorning bank statementi kerak. Bir yilda qancha pul topa oladi, sponsoring nimasi kerak bo'ladi. Sponsoring bo'ldi, mana shular kerak bo'ladi. Keyin men o'sha I20 formasini olish uchun men mana shu o'quvchi nimaga aniq kiraman deyishingiz kerak va pasportingiz yuboriladi unga. Pasport kopiyasi yoki skaner varianti menga jo'natilishi kerak. Juda yaxshi. Ana endi yana bitta savollarimiz ko'p, chunki har xil ham ma'lumot olishga harakat qiladi, har xil savollar bor. Keyingi savol. Aynan o'qishni tugatib yoki o'qishni tugatayotgan yilga harakat qilish kerakmi yoki yosh o'quvchilar, 15-16 yoshdagi o'quvchilar, ya'ni maktabni 9-sinf, 8-sinf, 10-sinfdagi o'quvchilar ham harakat qilishi mumkinmi? Nima deysiz? Misol uchun men Amerikaga hujjat topshirishim 9-sinfimdan rejalashtirib qo'ydim-da 9 yillik mehnat. 2 yillik mehnat. Mana shu konsaltinglarga hujjat umuman bilmasdim konsalting degan narsa borligini. Internetdan qidirdim, keyin ma'lumotlar yig'ib bordim 11-sinfimgacha. Nimaga ega bo'lishim kerak, nimalar qilsam ko'proq pul yuta olaman. O'shalarni yig'ib bordim. Keyin turli xil tadbirlarga qatnashdim, Yoshlar ittifoqi sardorligiga bordim. Mana shular menga nima yordam beradi deb qatnashaverdim. Ha, ishonch bo'lganda sizga maqsad kuchli bo'lgan. Maqsad kuchli bo'lgan. 9 sinfdan boshladim, lekin ozgina kechikliganligimni ham sezdim men bu yerda. SAT'im yo'q edi. SAT agarda SAT'ingiz bo'lsa, ko'pincha juda katta grantlar yutasiz. Bu 100 ming nima bo'lsa, 200 ming dollar ham yutarasiz. Demak, siz SAT'siz shunaqa narsa. Ha, SAT'ingiz bo'lsa, vobshe kattaroq pul yutasiz. Katta pul uchun, demak, azizlar SAT'siz 100 ming dollar, SAT bilan 200 ming dollar buni o'zingiz tasavvur qilib olishingiz mumkin. Ha, shunaqa. Juda ham yaxshi. Demak, qarang, ko'pchilik o'ylaydiki, ya'ni biron kishi muvaffaqiyatga erishganini ko'rsa, o'quvchilar ko'pchilik faqat o'sha damdagi holatini tushunadi. U qara, zo'r deydi, 100 ming dollar yutgan deydi. Uni orqasidagi mehnatni eshitib qochib ketadi, deb aytamiz. 2 yillik mehnat-da bu narsa. Demak, azizlar, bu hech bir narsa o'z-o'zidan paydo bo'lib qolmaydi. Muvaffaqiyat bu tomchilab keladigan harakatning oxiri yaxshi natija bilan tugashi muvaffaqiyat bo'lsa kerak. Bu lotereya emas menimcha, shunday bir ta'rifda yechib qo'ydim. Omachov emas azizlar bu. O'qish. Bu omachov emas. Shu Amerikaga hujjat topshirmoqchi bo'lganingizda maslahat beraman. 7-mi, 8-mi SAT'ni boshlaysiz. Men ingliz tilida matematikani o'rganishni maslahat berardim. IELTS'ga mana 10-chi masalan, IELTS'ga eng ko'p mana o'rtacha 6 oyda IELTS olishingiz mumkin. Sizlarga maslahat berardim, matematikani ingliz tilida o'rganishingizni maslahat berardim. Mana bitta shu qoqilgan joyim SAT bo'ldi. Yo'q, hay. Qoqilganingiz shuncha bo'lsa, agar SAT'ingiz bo'lsa, nima natijalar kelishi mumkin edi? Bitta yaxshi tomoni bo'ldi, SAT meni universitetimdan so'ramadi. Chunki hozir karantin bo'lgani uchun o'quvchilar tushunyapti. Xohlasang SAT olgan bo'lsang, ballini jo'nat, xohlasang yuborma deyapti. Zo'r imkoniyat demak. Ha, bu yaxshi imkoniyat. Lekin SAT'ing bo'lsa, mana shu scholarshiplarga apply qilishing mumkin deyapti. Agar SAT'ingiz bo'lsa, kattaroq grant pul yutishingiz mumkin. Oho, juda ham yaxshi. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Ana endi bir oxirgi bir maslahatingiz. O'quvchilarga masalan hozir nimadan boshlashni maslahat berasiz? Hozir tasavvur qiling, institutda o'qiyotganlar ham bor, masalan bizni tomosha qilayotganlar orasida maktabda o'qiyotganlar ham bor. Birinchi qadamni nimadan boshlasin? Birinchi qadam o'zlarini qiziqishlarini, kelajakda qaysi fakultet yoki qaysi yo'nalish bilan ketishini aniqlab olishlarini maslahat berardim. Birinchi navbatda shu. Yo'nalishi nima? Masalan, mening yo'nalishim International Studies, bu diplomatiya. Oho. O'shanga qiz u buning uchun endi diplomatda qanaqa nimalar skilllar bo'lishi kerak. O'shani avvaldan bilib oladi. Masalan, shaxmatchilar diplomatiyada yaxshi bo'lishadi deyishadi. Strategiyada chunki. Strategiya. Shunaqa. Strategiya. Shunaqa, keyin ana shu to'g'risida onlayn kurslarni olishni maslahat berardim. Juda internetda juda ham ko'p saytlar bor. Tekin dars beradi, tekin sertifikat beradi digital. Menda anshlardan 10-tachasi bor. Onlayn kurs olganman, o'sha ssilkalarni tashlab qo'yishim mumkin. Umuman dars olishingiz ham tekin,
sertifikat olishingizdan degan eng muhimi o'sha imtihonlaridan o'tsangiz, vaqtida vazifalarni yuborib tashlasangiz bo'ldi, bu sertifikat olasiz. Bu sertifikat akademik jihatdan va extracurricular activity sifatida sizga yordam bera oladi. Masalan, hamma ham sport bilan qolmaydi-ku, ba'zilar sportda yaxshi emas. O'shlarga mana shu onlayn sertifikatlar yordam bera oladi. Chunki achievement degan joyga mana shu kursda olgan, mana shuncha foiz erishgan yoki mana shu kursni olgan degan narsa katta urg'u beradi. Chunki eng top universitetlar o'zi onlayn kurs beradi-da. Siz o'sha kurslarni olgandan keyin o'zingizni asta-asta o'sha atmosferaga tayyorlab borasiz, universitetni o'zining atmosferasiga. Bundan tashqari, yo'nalishingizga qandaydir ma'lumot olasiz. Eng shu yozayotganingizda mana shu yo'nalishingiz haqida qancha ma'lumot bo'lsa yoki qanaqa skilllaringiz kerak bo'lsa, o'sha onlayn kursda yig'ib olgandan keyin eng shu yozayotganingiz juda ham oson bo'ladi. To'g'risi, o'zingizni kim ekanligingizni, men kimman degan savolga mana shu onlayn kurslar ham yordam bera oladi. Chunki dunyo bo'ylab o'quvchi tinglashlaringiz bo'ladi, fikr almashayotgan alohida qism bo'ladi. Forumlar bo'ladi, o'sha yaxshi bo'ladi. Onlayn kurslarni maslahat berardim. Sport bo'lsa sportga, Yoshlar ittifoqida sardorlar bo'lsa, sardorlik qilsangiz yaxshi bo'ladi. Chunki qanday sertifikat beradi Yoshlar ittifoqi har doim. O'sha katta yordam beradi lekin. Shunaqa zo'r narsasim kelib ketdi. 2012 yoki 2013 yillarida biz Malayziyaga grant topshirayotganimizda xuddi shunaqa narsa bordi. Achievementlar qanaqa, ya'ni akademik performansdan tashqari nima qo'lingdan keladi deganda, hech naqa achievement bo'lmaganda, haqiqatan chunki maktabda o'qib tugatganmiz, litseyda o'qib tugatganmiz, hech bunaqa narsa haqida qiziqmaganmiz. O'shanda mani qo'limdan keladigan bitta narsa cooking edi. Ya'ni yaxshi ovqat pishira olardim, o'shanda aytdimki, ha, pishira olaman har xil ovqatlarni, O'zbek National Foodni pishira olaman deganda, ular shu ma'lumotni saqlar ekan, nasib qilgan ekan, grant yutdik 10 kunlik. Borganimizda u yerda aynan aytgandiki, stop bitta bizga shu narsani pishirib berasan, chunki sen o'sha mangda hujjat topshirayotganingda sen pishira olaman degansan o'zbek foodni deb aytganida mana so'ragandi shu narsani. Demak, har bir narsa rolanar ekan, biz umuman boshqa yo'nalishga ketgandik. Ya'ni teaching language in difficult conditions degan, difficult countries in difficult conditions degan loyiha edi aslida. Ya'ni tilni qiyin vaziyatlarda, qiyin holatlarda o'rgatish, qiyin davlatlarda masalan umuman language problemi bo'lgan davlatlar, afrikalik ko'p davlatlarda masalan shu yerda misol keltirgandi. Cooking bilan qarang, bog'liqligi yo'q, lekin menga plus bergan deb o'ylayman shu narsa. Ha, to'g'ri. Endi shu narsani so'raganda, shu 5-chi kunda kelganda sen shu narsani qila olasan, qilib bera olasanmi, masalan bog'larga deganda, men mayli deganda pishirib berganimda shu yerda. Mana shu sizni boshqa aplikantlardan ajratib turganligi sababi, boshqa aplikantlar faqat o'zining yo'nalishi bo'yicha ketgan bo'lsa, siz o'zingiz qiziqqan sohangiz bilan ketgansiz. Bu kursdagi faqat men mana shu o'qishim kerak, mana shuni qilishim kerak emas, demak o'zingiz qiziqishingiz, meningizga ishonib, nimadir qila olgansiz. Masalan, aynan yo'nalishingiz kompyuter grafikasi bo'layotgan bo'lsa, deb olaylik. Masalan, balki raqs tushishni yoki qo'shiq aytishni yaxshi ko'rarsiz. Mana shuni ko'rsatib qo'ysangiz, bu kursdagi qo'shimcha nimadir risk borda, nima o'zgacha, men bitta yo'nalishga rosa ko'p o'quvchilar topshiryapti, ularning qiziqishlari bir xil bo'ladi. Erishgan yutuqlari ham balki bir xil bo'lar. O'sha paytda esa sizda esa mana shu qiziqishlari bir xil, yo'nalishi, ichimida bir xil bo'lgan extracurricular activities, masalan, ovqat pishirish yoki rasm chizishmi yoki qandaydir qo'shimcha nimadir, masalan, to'qishdir. Mana shu tufayli sizni olishi ham mumkin. Ularda yo'q, menda bor-da. Ularda yo'q, sizda bor. Qo'shimcha sizlardan nimadir bor. Ana shu katta boshqa aplikantlardan stand out qilishga yordam beradi. Demak, juda yaxshi. Azizlar, har bir narsani kirgizish mumkin ekan. Albatta, iloji boricha yuqoriroq narsalarni aytsalaringiz hamcha foydaliroq bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Keyin bir narsani aytish unutmam. Common App'da yutuqlaringiz 9-chi sinfdan boshlanadi. 9'da avvalgi yil, masalan 7 sinfda yoki 6 sinfda men respublika chempioni bo'lganman yoki dunyo chempioni bo'lganman deb nima qilish kerak emas. Demak, aqlingiz taniganingizdan keyingi yutuqlar. Shunday aldashmasam. 9 sinfdan, 9 sinfdagi yutuqlaringizdan boshlash kerak. Urug'ini ko'proq, masalan, o'zimizda universitetga topshirishimizga endi ko'proq 10-11 sinfda repetitorga chopib qoladi-da, u paytlar qo'shimcha aktivitetlar qilishga vaqtimiz bo'lmaydi. Shuning uchun 9 sinfda nimadangir nimagadir erishib qo'yishlaringiz kerak. Keyin 10-11 sinfda esa mayli 9 sinfda leadershiplik yoki jamoaviy ishlarda nimadir erishib qo'ysalaringiz, 10-11 sinfda esa akademik jihatdan nimalarni erishsangiz, plan qilsangiz yaxshi bo'ladi. Chunki 10-11 sinfda va universitetga o'zimizga ham topshiraman degan xayol bo'ladi baribir.
Bunu o'ylab qo'ysangiz, mana shu yaxshiroq bo'ladi. Kelajak haqida o'ylay boshlaydi shu paytda, shundaymi? Chunki bunga nima vaqtim bo'ladi deb qolishadi. Shuncha maslahatni 9 sinfda jamoaviy yoki nimadir extracurricular activity'ni taqib qo'ying. 10 11 da esa faqat akademik jihatdan zo'r keting. Juda ham yaxshi. Katta rahmat sizga bugungi intervyu uchun. To'g'risini aytaman, o'zimga juda foydali bo'ldi, chunki biz topshiradigan paytda bunaqa narsalar unchalik rivojlanmagan edi. Qarang, mana o'zgina bitta cooking mana grant yutishimga sabab bo'lgandi. Hozir talablarim juda ham yuqori, hozirgi yoshlarim juda ham rivojlangan. U bergan ma'lumotlaringiz menimcha kimnidir hayotda katta rol o'ynaydi. Kimdir shu ma'lumotlardan foydalangan holda 100 emas 200 ming dollar o'tishi mumkin. Bu narsa uchun katta rahmat. Yana maslahatlaringizni ayamaysiz, sizdan maslahat so'rab turamiz. Siz maslahatlaringizdan foydalangan holda ijtimoiy tarmoqlarimizda berib boramiz. Uchun sizga katta rahmat. Salomat bo'lasiz.